Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Ishlarimiz davom etyapti. Mana, xudo xohlasa, bir skatli aholi zakaz olib qo'yganmiz. Lagadan qalinligi 0,5, ishlari ham lagadan bo'lgan. Xo'p, joyimiz perkroz joy bo'lgani sababli razmerlari har xil. Ko'rishlayman. Xo'p, bu yerda ustunliklari ham bor. Qalinligi 0,5, 2,30 bo'ladi. 1 metr narxi 140 ming so'mdan. Mana shu bola mana o'z vaqtida qilib beradi, xudo xohlasa. Rasulbek. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqaverasizlar, o'z vaqtida qilib beramiz. Nomerlarimizga yozib qoldiramiz, chiroyli qilib.